Здравствуй, папа. O'zbekcha gapir, qizim. O'zbekcha gapir. Assalomu alaykum de. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshing og'riyaptimi? Kech qolib ketding-da, o'tirishda o'tirgansan, baland musiqa. Bir narsalar eshitdingmi? Пап, просто погуляли. O'zbekcha gapir, bolam, papalama. Qara, erkak kishiga o'xshaysan, ertalab turganingdan boshing og'riyapti. Nimalar eshitding? Kimlar bilan yurding? Sheriklaring kim? Bu nima yurish, qizim? Ну, пап, мы так гуляем. День и ночь у меня как бы поменялось, поэтому так не могу, пап. Bundoq gap, qizim, endichi bir oy.